zahar modda organizmga beryapsiz. Endi qaranglar. Birinchi tomondan shu bitta yelinglar necha kunga yetadi taxminan? Bir oilaga. Bir haftaga yetadi. Qanchadan olasizlar? 12 ming, o'rtacha 12 mingdan olasiz. Endi qarang. Bir haftaga 12 ming, bir oyda qancha bo'ladi? 48 ming. Bir oyda 48 ming bo'ladi. Endi qarang, 48 ming so'mga olasiz bir oyda. Bir yilda qancha bo'lib ketadi? Bir yilda 500 ming deylik, mayli. 500 ming idish-tovoq yuvish uchun, oila a'zolaringizni zaharlash uchun, ertaroq o'ldirish uchun sarflaysiz, qo'pol qilib aytganda. Endi qarang, qo'limizda turgan mahsulot natural, tabiiy vositalardan olgan, hech qanday inson salomatligi uchun zarar yetkazmaydigan idish-tovoqlarni yuvadigan gel parashyut hisoblanadi. Ushbu gel tarkibida tabiiy moddalar, ya'ni tabiiy o'simliklardan olingan gel bo'lib, buni ichida 1 litr qo'yiq tarzida keladi. Siz idish-tovoqni yuvish uchun buni qopqog'ida ikkitasini olib, bemalol o'sha siz oladigan gel idishdagi hajm, ya'ni 250-300 grammni sotadi sizga. Endi qarang, qancha suv ekonom bo'ldi, qancha pul ekonom bo'ldi. Endi qarang, bu brend mahsulotlar o'zi juda ham qimmatbaho hisoblansa-da, korporatsiya sizga bemalol organizmingizni saqlash uchun hamda oiladagi moddiy tomonni ekonom qilish uchun yordam beradi. Endi mana shu bu korporatsiyamizning bu mahsulotini tabiiyligini bemalol borib o'zingizlar tekshirib ko'rishingiz mumkin. Xohlasangiz indikatorda, xohlasangiz idish-tovoqda yoki baliqlarni tashab ko'rsangizlar ham bo'ladi. Bemalol yashash mumkin. Qarang, bizani korporatsiyamizda faqatgina sizlar o'ylamanglar, faqatgina parfumeriya, kosmetika, moyish sredstvalar degan tushuncha bo'lmasin. Korporatsiyada 4000 xildan ortiq mahsulotlari bor. Bizani korporatsiyamizda doya aytib o'tdim sizga. Korporatsiyamiz, ya'ni Germaniyada insonning kun tartibini yo'lga qo'yuvchi vositalarni taqdim etadi. Hozir eng O'zbekistonda eng ko'p qon kasalliklari, ya'ni tromblar, davleniyalar ko'p. Nima uchun bilasizmi shuni? Sababi O'zbekiston aholisichalik hayvon yog'ini yeydigan mamlakat yo'q. Qo'y dumbasini yeysiz, mol yog'iga xamir qilamiz, boshqa qilasiz. Ana hamma narsa xolesterin. Aynan mana shu mahsulotlarni davolash uchun Greenleaf korporatsiyasining badlari, ya'ni bioaktiv faol moddalari sizga yordamga keladi. Kim ko'p yashamoqchi bo'lsa, o'ziga qarash uchun o'sha qo'shimcha mahsulotlarni organizmga berib turadi. Mana masalan, men sizga aytishim mumkin. Know-how deyiladi bu. Juda ham chiroyli ismi, men yaxshi ko'raman. Ya'ni NMN. Ya'ni bu maxsus vositamiz. Bu qarang, bu vosita Yaponiya texnologiyasi asosida chiqarilgan, bu inson organizmi genetik tilda koenzim deyiladi. Koenzim moddasini oshirib beruvchi, inson organizmidagi energiya quvvatini oshiruvchi, hayotga bo'lgan ildamlikni yana ko'tarib beruvchi va sizni to'qimalaringizda o'layotgan hujayralarni yana qayta tiriltirishga yordam beruvchi va eng asosiysi inson organizmida kravobrashini, ya'ni qon aylanishini, modda almashinuvini tiklab beruvchi vosita hisoblanadi. Juda ham ta'siri kuchli. Bu mahsulotning ta'siri kuchli. Juda ko'p bulardan rezultatlar olganmiz. Hattoki Chernoy davlina deysizmi, davlina deysizmi, juda ham tezlikda rezultat olgan, shaxsan o'zimda ham vositalar maxsus bu vositadan rezultat olganmiz. Bu mahsulotimiz hozirgi kunda Greenleaf korporatsiyasidagi eng kuchli bo'lgan va eng sevimli bo'lgan mahsulotga aylanib bormoqda. Shart bo'lsa, buni agar sizlar qiziqsanglar, bu mana shu surgan holatda 10 sekund tartibida qoningizga singadi. 10 sekundda ta'sir kuchini sezishni boshlaysiz va 10 daqiqadan keyin organizmingizda energiya quvvatingiz oshganini ko'rasiz. Rahmat. Sevara xonimga rahmat aytamiz. Eng asosiy narsani aytmabman. Masalan, qaranglar. Ko'pchilik oshqozon kasalliklari dori icha olmaymiz. Paket-paket dori ko'tarib yura olmaysiz. Chunki shunaqa mahsul bo'ladi. Aynan shular uchun bu mahsulot juda ham asqotar. Siz olib ichayotgan dorilaringizning o'rnini 100% qoplab bera oladi. Sababi insonda energiya quvvati joyida bo'lsa, kasallik bo'lmaydi, immunitet joyida bo'ladi. Xo'p, keyingi mahsulotimiz shart emas. Vobshe, qarang, bizda jumladan gapirib o'tmayman, tezlikda ko'rsatib beraman. Ikkita mehmon keling oldimga, faqat mehmon.
Farida. Bo'ldi. Mana shu to'rtta chiqinglar. Keling. Keling. Qarang, siz birinchi bo'lsangiz. Mana mening qo'limda turgan aloe vera, ya'ni tabiiy aloe sharbati. Tabiiy aloe'dan olingan gel tarzidagi natural vosita. Buni vositasi aloe verani hammangiz bilasiz. Maxsus aloe vera nima tarkibga ega? Birinchi xususiyati qayta tiklaydi. Aloe veraning tarkibi qayta tiklash xususiyatiga ega, yoshartiradi, inson organizmidagi o'layotgan to'qimalarni tiklaydi, antibakterial xususiyatga ega, terida va ichki organlarda bakteriyalarga qarshi kurashi beradi. Mana hozir o'zingiz ko'rasiz. Mana hozir aloe verani bu mehmonlarimizni qo'llariga surib chiqamiz. Kollagen elastin bor deb aytdik, antioksidant bor deb aytdik. Mana uni xususiyati. Demak, siz yuzingizga qo'ysangiz, yuzdagi shaxmat ajinlarigacha olib beradi, deb bu kirib. Endi pastga tushib, iltimos sizlardan mehmonlarga bir qo'llaringizni ko'rsatib yuborsanglar. Tepaga ko'rsatsangiz ko'rishadi. Dengiz
sovg'alarni olib keldik. Qabul qildim. Taassurotlarimiz cheksiz. Yilgi bit taassurotlari juda ham ajoyib bo'ldi. Hali ham biz hayajondamiz. Kelganimizga mana bir hafta bo'lgan bo'lsa, har bitta liderni qalbida qoladigan sayohat bo'ldi. İçlerinde 9 oyni ichida oilaviy hech qanday pul sarflamasdan, oilaviy budjetga sarflamasdan 3 ta davlatga borib dam olib kelganlar bormi? 9 oy ichida bo'lsa qo'l ko'taringlar. Men bemalol qo'l ko'tarishim mumkin. 9 oy ichida oilaviy farzandim xo'jayinim bilan Antalya, Moskva